Assalomu alaykum. Mana bugun ertalabdan ishni boshlaganmiz. Mana ikkita kovut mashinamizga biriga detal qo'yilyapti. Mana zapchastlarni qisqacha tanishtirishimiz mumkin. Akamiz Anjanda kelibdilar, ko'rishingiz mumkin. Oddiy tarafdan Detroit Harbor X original. Yamsa 200 gofas. Mana pasukamiz qadirga qo'ygan endi. O'z chiqmasi uchun qo'ygan. Ishlankamiz Harbor fragment. Mana yada kovut mashinamizga propan ustunlar qo'yilyapti. Qo'li qo'ymagansidan keyin jarayonni tashlaymiz. Hozir qo'yilgan hamma zapchast original kuz zapchastlar qo'yilyapti. Bagaj qismiga o'tamiz. Bagaj qismi 47 tali qo'yilyapti. Zapaskanishga tushadi. Ko'rishingiz mumkin. 65 tali degani. 47 tali adashib qoldim. 65 tali. Ichkariga zapaska bemalol kirib chiqadi. Bemalol. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda trekker mashinamiz ustunlar qo'yilyapti. Qo'yib bo'lgandan keyin tashlaymiz sizga.